Assalomu alaykum, hurmatli Shamstunuz obunachilari. Qashqadaryo, Yetti tom, Sho'rquduq chorva qo'y bozoridan qo'zilar narxlarini yoritib o'tamiz. Xudo xohlasa, videoni oxirigacha ko'rib, layk bosib, qo'llab-quvvatlab turamiz. Aka, bu qo'zilarni nechi puldan aytyapsiz? Nechi puldan aytyapsiz? Bularni 9 mingdan deyapman kamida. 900 mingdan, ha? Ha. 900 mingdan aytilyapti mana. Bozor nechidan so'ra, aka, реальный sini ayting. 700 ming, 750 mingdan so'rayapti. 700 ming, 750 mingdan so'ralyapti, ha? Erkak qo'zi, urg'ochi aralash. Erkak, urg'ochi aralash mana, obunachilar. 750 mingdanmi, 700 danmi? 750. 750 dan so'rayapti. 900 mingdan aytyapti. 800 dan berar ekansizda bular. Shunda, aka, kelishtirib beraveramiz. 800 dan berilar ekan mana, obunachilar. Bu olindimi yo birovnikimi? Bilmadim, aka. Emas bu. Ha. Aka, bu qo'zilarni nechi puldan aytyapsiz? Qo'zilarni qanchadan aytyapsiz? Qo'zilar narxini. Otabek. Bu qo'zilar ham siznikimi? Yo'q, mana aka. Otabek. Aka, bu qo'zilar nechi puldan aytilyapti? Erkaklar 2,5, bular 22. Erkaklari 2,5 milliondan, ulari 22 dan aytilyapti. Bozor nechidan qildi, aka, реальный qilganlar ayting. 22 dan 19 dan. Qo'chqorlar 22 dan, urg'ochilar 19 dan. Qaysi ikkovi urg'och? Mana shu ikkalasi. Ikkalasi. Mana uchovi, ha, urg'ochi. 19 dan qildi, aka. 19 dan qilinib berilmabdi mana, hurmatli obunachilar. Ular ham sizdanmi? Ular sizdan emasmi? Ha, ha. Aka, bu qo'zilarni nechi puldan aytyapsiz, aka, bular? Qo'zilar bir yerga 2 milliondan. Qo'chqormi barisi? Aralash, 50 ga 50 ekan. 50 ga 50. 2 milliondan aytilyapti, ha? Shamsiddin o'z. Shamsiddin o'z, aka. Bozor nechi pul qilyapti, o? Реальный qilganini ayting faqat. Hozir bog'layapmiz. Hali endi bog'lab turganimiz. Ha, endi keldingiz, ha? Endi keldik. Nechi pullardan qilib berasiz buni? Реальный aytib Kelishtiramiz, keting. aka. Nomeringizni qo'yib o'tamiz. Ha? Nomeringizni qo'yib o'tib ketamiz. Ayting, bularini aytsangiz, Kelishtirib beraman. nechilardan taxminan mana shular? 8,5 dan qilib beraman bir yerga. 18,5 dan qilib beriladi, ha? Bir joyga 18,5 dan qilib berar ekan mana tog'amiz. O, ayting nomerni. 93lik. 93lik 328 328 61 05. 61 05. Qo'zi ko'p, ha, davomi? Yo'q, davomi bor. Mana tog'aga telefon qilsangizlar, xudo xohlasa, kelishtirib nima qilib beriladi. Оптом ga kelishtirib kelishtirib qilib berasiz, ha? Qashqadaryo, Sho'rquduq, Yetti tom. Aka, bu qo'zilarni nechi puldan aytyapsiz? Bular 1,5 million. 1,5 million, ana, qo'chqorchami bular? Ikki chetda qo'chqorcha, o'rtada arg'ach. Ha, bozor nechi qildi, aka? Реальный ayting, 12 dan Rossiyadan tomosha qiladi. Ha, 12 dan so'rayapti. Qarindoshingiz Uchovi bir boshqa. joydan 12 dan so'rayapti. Uchov bir joyga 12 dan so'ralyapti, mana bu uchov. 13 dan bo'lsa beraman. Mana. Uchov bir joyga 12 dan so'ralyapti, hurmatli obunachilar. 13 dan, 13 dan bo'lsa beramiz. 13 dan bo'lsa beriladi, xudo xohlasa. Savdoyingiz bersin, aka. Bu qo'zilarni nechi puldan aytyapsiz, tog'a? 1,5 dan deyapsiz. Siz ham 1,5 deyapsiz, ha? Bozor nechi qildi? Реальный qilganini ayting faqat, qo'shmang. Bozor hali nima degani yo'q, ha? Ha, bozor savdo bo'lmabdi, 1,5 milliondan aytilyapti. Ha, nechilardan bo'lsa berasiz? Bermadim, bu dangali. 14lardan bo'lsa beramiz. Ha, 13lardan ham berasiz-da, xudo xohlasa. Bu aka boyacha 32 dan chekin chiqarib beraman. Hurmatli obunachilar. Uka, bu qo'zilarni qanchadan? Bu qo'zilar, aka, 11 dan deyapmiz buni. 11 dan? 11 dan aytilyapti ekan mana. Real nima ish qilib? 11 dan qanot bo'lsa aytamiz, hammasini beraman. 11 dan bo'lsa hammasini bir joyga beriladi. Qo'zi bormi yana uyda? Qo'zi bor. Davomi ko'pmi? Nomer qo'yib o'tamiz agar. 93lik. 93lik 564 564 95 88. 95 88. Mana akamizga telefon qilsangizlar, xudo xohlasa. Mana jiyan qo'ylarga qaraydi o'zi. Qo'chqorchami bular, urg'ochimi? Irg'och, aka, bir tekis irg'och. Bular bir tekis urg'och, ha? 1 million 100 dan deyapsiz. Xudo xohlasa, akam uyda 70 ta, 100 ta qo'zi bor ekan. Telefon qilaverasizlar, hurmatli obunachilar, kerak bo'lsa. Qashqadaryo, Yetti tom. Yetti tomda. Bu qo'zilar qanchadan, aka, aka? Sizdanmi? 25. 2,5 milliondan aytilyapti, ha? Qo'chqorchami bular? Ye, aka, uzr. 2,5 million aytilyapti ekan, xudo xohlasa. Bozor nechi qildi, aka, реальный bo'lganini ayting. 22 dan so'raldi, berilmadi. Nechi bo'lsa berasiz endi, sal oshsa-da. Ha, 22 ga qo'shilsa beriladi, xudo xolasa. Hurmatli obunachilar. Bular urg'ochimi? Urg'ochimi ikkovi? 13 dan so'rayapsiz, ha? Mana, hurmatli obunachilar, 13 dan so'ralyapti. Aka, bu sotdingizmi, oldingizmi? Oldim. Qanchadan bo'ldi? Realni ayting faqat. 2 million 400 ming so'mdan olindi. Mana, hurmatli obunachilar. Yo, yo, olmay. 2 million 400 ming so'mdan. Mana. Juda ham yaxshi. Uka, bu qo'zilar qanchadan deyapsan? Ular 1,5 million. 1,5 million aytilyapti. Ha? Bozor nechi so'ra? 12,5 so'rayapti. 12,5. Qo'chqorchami bular? Aralash, ha? 12,5 dan so'ralyapti, berilmayapti, hurmatli obunachilar, mana. Toza qo'zichalar, simjon. Tog'a, nechi pul aytyapsiz qo'zilar? 1 million 200 dan. Qo'chqorchami bular? Urg'och, ha? Bozor nechidan so'ra? 1 milliondan so'rayapti, ha? Qo'shsa berasiz. 1 milliondan so'ralyapti, berilmayapti. 1 million 200 ming so'm aytilyapti, tog'amiz. Aka, nechi pul aytyapsiz bu qo'zichalar? Qo'zichalar 500 mingdan deyapman aka. Qaysisini? Mana bu ikkovinimi? Mana 500, mana 1,5. Ha, buni o'zini 500 deyapsiz. Buni 1,5 million deyapsiz. Ha? Mana bu 1,5 million aytilyapti ekan, hurmatli obunachilar. Bunisi 500 ming so'm aytilyapti. Menga farqi yo'q, ahli qanadan bor. Aka, bular inabalami? Yo'q, o'zi. Ha, nechi pul aytyapsiz bu qo'zilar? Ha? Nechi pul aytyapsiz? 16 dan. Qo'chqorchami? Qo'chqor. 16 dan aytilyapti. Bozor nechi so'ra, aka? Ya hamma har xil. 16 dan aytilyapti. Hamma har xil so'rayapti. Aka, qo'zilar qanchadan aytyapsiz? Salom alaykum. Kattalar qanchadan bo'lyapti bu kattalar? Kattalar 2,5. 2,5 aytyapsiz, ha? Bozor nechidan so'rayapti ekan, aka? Hozir 40 kelyapti. Sotdingizmi bitta ikkita? Yo'q, endi keldim aka. Endi keldingizmi? Ha. 2,5 million aytilyapti ekan. Akamiz endi ketdi kattalari. Aka, bu qo'zilarni nechi pul aytyapsizlar? Qo'chqorchami, urg'ochimi? Qanchadan aytyapsiz, aka? 2 milliondan aytilyapti. Ha? Bozor nechi so'ra, aka? Bozor har xil so'rab yotdi. Realni aytavering, mana tomosha Realni, Rossiyadan realni. 1,5 milliondan so'rab bermas, ha? Nechilar bo'lsa beramiz? Bilmasam. Ishini qizdirmaylik endi, bu yoqda yotib bir joyda tomosha qilyapti-da, mol bozor kelmaydiganlar. Bilmasam bozor qarab beramiz-da. 16lardan-da, Ha. 16lardan yaxshi narx bo'ladi. Mana, hurmatli obunachilar, 16 dan bo'lsa beriladi. Chiroyli qo'chqorchalar. Aka, nechi puldan ekan bu qo'zilar? Bering aka. Qaysi olasiz? Bular qanchadan ekan? Nechi puldan? 14 dan deyapsiz, ha? Qo'chqorchami, urg'ochimi bular? 14 dan aytilyapti. Bozor nechi so'ra, aka? Akam so'ramayapti, hech kim so'ramayapti. Ha, keladida asta-asta aka. Bozor nechidan so'ra? So'ramadi deyapman. Ha, so'rama. 16, 16, 16 qilyapman. Ha, so'ralmabdi. 16. Aka o'zi 14 deyapsiz, 16 qilyapsiz. Ha, sal adashdingiz-da. Yo'q, aka, bir boshidan deyapti. Xalqni aldamaylik-da, aka bu yoqda tomosha qilyapti musofirdagilar. Yo'q, bu urg'ochisini so'rayapti. Ha. Men mana katta ayra so'rayapman. Nechi pul so'rayapti katta? Realni ayting, aldamang. Yalda shu mana 16 katta qo'chqor. Bitta katta bor, uni farq qiladi-da. Ha, 16 so'rayapsiz, berilmayapti. Hurmatli obunachilar, obuna bo'lib, like bosib, qo'llab-quvvatlab turamiz, xudo xolasa. Yana videolarni chiqaramiz.